Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga qora nuqtalardan xalos bo'lishning oddiygina yo'llarini aytib o'tamiz. Demak, yog'li teridagi qora nuqtalar quyidagicha ketkaziladi. Mayda tuz qo'shilgan sovun ko'pigi yuzga mo'l qilib surtiladi-da 2-3 daqiqa qoldiriladi. Keyin iliq suv ketidan sovuq suv bilan yuviladi. Quruq teridagi qora nuqtalarni yo'qotish uchun teriga yog'li krem, biror o'simlik moyi surish yoki moyli niqob tortish. Keyin qora nuqta bor joyni mayda tuz bilan salgina ishqalash, so'ngra yuzni yuvish kerak. Yuzning terisi oyiga 2-3 marta tozalanishi lozim. Kanalimizni kuzatishda davom eting va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.